hukumatli hamkasabalar, hukumatli islomiy qo'mitasi markaziy apparati xodimlari, biz bugun yerda yig'ilib konstitutsiyamizni 28 yilligini nishonlaymiz. Muhtaram yurtboshimiz boshchiliklarida yangi O'zbekistonni qurishdagi bir katta bizning salmoqli o'rnini ko'rsatadigan soliq siyosatini ham, soliqqa tortish siyosatini ham, umuman fiskal siyosatini ham o'ziga yarasha o'zgardi. Safovat ko'krak nishoni bilan taqdirlanganlarni birma-bir e'lon qilishni boshlaymiz. O'ylaymanki, sizlar bu yerda samarali ishlashingiz uchun bu yerda ota-onalaring, farzandlaring, oilalaring tinch bo'lib tursa, ana shunda keyin sizlar yaxshi ishlaysiz. Shuning uchun yana bir marta sizlarni tabriklab, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta, bizga ham tabriklar.